1 million bersangiz ham bermayman. Garantiyasi bor brendni olib kelganmiz. Gidravlika nasos, 2 yil kafolati bor aka. Sifati yaxshi, narxi zo'r, garantiyasi 2 yil. Katta bolalarni tormoz bosadigan опорный diski. Sovutish tizimi и заводской perforatsiyali. Hamma bunaqa chizig'i bor, насечка si bor. Mana keramika odamlar orzu qiladi-yu, bir-biriga ishqalab bitta uring, changini ko'rasiz. Narigi sotib oladilar. Ichida bo'shi ham bo'lishi mumkin. 1 million bersangiz ham bermayman. Сразу aytaman. Hop, amortizator Chevrolet Lacetti задний komplekt. Да, да, вот именно. Chevrolet Cobalt передний amortizator. Amortizator. O'z ko'zinglar bilan guvoh bo'ldinglar. Haqqoniy o'yinda akamiz ama Lacetti, ya'ni Gentra avtomobilini komplekt 4 ta amortizatorini yutib oldilar. Bunaqa imkoniyatlarga hamma joydan berilmaydi. Bizani kuzatib, profilga obuna bo'lib qo'ysanglar, tez orada Xudo xolasa Termiz va Qashqadaryo, Jizzax, Samarqandlarga boramiz. Обязательно kuzatib qolinglar. Lacettiga amortizator sovg'a qildik aka, yutib oldingiz. Yana bir zo'r tomon aka, avgust oxirida anaqa bo'ladi, avtomatik ko'rgazmasida выставка bo'ladi. Ana o'shanda mana bu mana stiker ko'rdingizmi, ichida yozuvlar. To'rttalasida ham bor aka, to'rtta. YouTube'da ham bor. Devonni ham bor ekan. QR kodga yuborasiz. Yaxshi-ku. Endi Jek aka. Endi tegmaysiz.